assalomu alaykum aziz yurtdoshim kanalimizga xush kelibsiz ke bugun sirli sirdoshim kanalida oila mavzusidan uzoqlashmagan holatda video tayyorlashga harakat qilaman chunki juda ham ko'pchilik ayollar aynan mana shu kanalimda oila mavzusida savol javob yozishgan eri bilan birgama birga yelkadosh bo'lib musofir yurtlarda birgalikda ishlab shuncha pul topsa ham lekin turmush o'rtog'i bilan oralari biroz sovugan ayollar ko'p savol berishadi demak aynan judayam ko'p ishlab charchaydigan ayollarni oilasida aynan turmush o'rtog'i bilan munosabatlari birozgina uzilib qolishi yoki munosabatlari birozgina chalkashishi bu albatta mutaxassislarni fikriga ko'ra bu jinsiy hayotga borib taqaladi nima uchun qachonki erkak va ayol bir tano bir jon bo'lmasa hayotda ham umuman bir birlarini xohish istaklarini tushunib yetishmaydi qachonki ular bir biridan uyatni ozgina bo'lsada yig'ishtira oladigan bo'lsa ana o'shandagina o'zlarini xohish istaklarini bemalol ayta oladi bilasizmi ba'zan ayol kishi ishdan charchab kelganda erkakda agar jinsiy hayotga bo'lgan xohish paydo bo'lgan lekin erkak kishi buni turmush o'rtog'iga ayta olmaydida janjal ko'tarishni boshlaydi yoki bo'lmasam ayol kishi mana shu o'zida hozir xohish yo'qligini ayta olmaydida birdaniga janjal ko'tarishni boshlaydi shu bilan bir birini tushunmovchiliklar kelib chiqadi bilasizmi ayol kishi doimiy ravishda charchaganini yoki doimiy ravishda mana shu ish qilib kelayotganligini doimiy ravishda pul topayotganligi to'g'risida emas har xir zamonda ya'ni kezi kelganda jinsiy hayot umuman mustahkam bo'lishi uchun sifatli bo'lishi uchun ham eri bilan o'zaro suhbat qura olishi kerak faqat vaqtini topib har doim emas bilasizmi ma, ba'zan mana shu turmush o'rtog'ingiz sizga gap ochadi lekin siz gapni boshqa yoqqa burmasdan albatta mana shu suhbatni davom ettirishga harakat qilishingiz kerak mana shu hattoki jinsiy hayot borasidagi ba'zi bir kamchiliklarni ham birgalikda hal qilishga harakat qilishingiz kerak chunki erkaklar o'zida qanday xohish paydo bo'lgan bo'lsa ayolidan ham xuddi o'shanday xohish paydo bo'lishini xohlaydi lekin bu boradagi suhbatlarni bo'lib tashlaydigan bo'lsangiz yoki davom ettira olmaydigan bo'lsangiz bu holatda turmush o'rtog'ingizga bir go'yoki sovuqqon ayoldek ko'rinib qolasiz ming siz ertalabdan kechgacha ishlab har doim turmush o'rtog'ingiz bilan yelkadosh bo'lganingiz bilan jinsiy hayot borasida anchagina sovuqqon bo'ladigan bo'lsangiz bilingki turmush o'rtog'ingizga haqiqiy ayolday ko'rina olmaysiz bilasizmi erkaklar mana shu jinsiy hayot borasidagi suhbatni qurishni yoqtirishadi va bu haqida so'z ochishga umuman uyalishmaydi to'g'ri ayollar bu borada anchagina uyalishadi lekin unutmangki qachon turmush o'rtog'ingiz so'z ochadigan bo'lsa albatta uni noto'g'ri tushunmasdan va uni shunchaki ahmoq qilmasdan yoki bo'lmasam birdaniga janjallashib ketmasdan eringizga eng yaqin suhbatdosh bo'lishingiz kerak unutmangki erkaklar eshita oladigan ayollarni ham hurmat qiladi bilingki bu nojo'ya ish emas bilingki bunday nozik suhbatlar aynan er va xotin o'rtasini mustahkamlaydi keyingi o'rinda bilasizmi erkaklar ko'zi bilan ham sevadi bu degani biz o'zimizga har xil bo'yoqlar bilan oro berishimiz kerak degani emas shunchaki tungi kiyimlaringiz chiroyli rangda ya'ni er, eringiz yoqtiradigan rangda bo'lishi kerak balki bu sizga shunchaki hech qanday ahamiyatga ega emas buyumdaydir balki bu bunday buyumlar sizni umuman qiziqtirmas lekin qachonki mana shu tunda eringizga chiroyli ko'rinadigan bo'lsangiz eng birinchi o'rinda albatta eringiz uyga kirib kelganda yonida umuman qarshisida chiroyli ayolni <laughs> ko'rish <laughs> kerak va tunda ham siz judayam chiroyli ayol bo'lishingiz kerak ular qarshisida shunday o'ylashi kerakki meni ayolim dunyodagi eng chiroyli ayol deb o'ylashi kerak bilasizmi umuman qadim qadimdan ham hattoki malikalar ham umuman bu ba'zilar aytishi mumkin hozir mana shu zamon o'zgarib hamma o'zgarib ketyapti avval bunday holatlar bo'lmagan umuman jinsiy munosabatlarga bu darajada e'tibor berilmagan deb o'ylashi mumkin lekin qadim qadim zamondan boshlab biz bilamizki hattoki malikalar ham aynan qiroli kelishida mana shu turmush o'rtog'i kelishida katta tayyorgarlik ko'rgan aynan turmush o'rtog'iga yoquvchi xushbo'y atirlardan foydalangan turmush o'rtog'iga yoquvchi rangdagi kiyimlar kiyib umuman bayramona kutib olgan aynan turmush o'rtog'i yoqtiradigan ovqatlardan tayyorla tayorlad... umuman tayyorlatib turmush o'rtog'ini ham mana shu kechaga tayyorlagan demakki mana shu jinsiy munosabatlar er va xotin o'rtasini yanada mustahkamlovchi parrishta ekanligini albatta qadim qadimdan bilishgan va mana shunga amal qilib kelishgan keyin ba'zan to'g'ri ayollar juda judayam kuchli charchagan vaqtlar bo'ladi yoki bo'lmasam qayerdir boshi yoki biron joyi og'rigan vaqtlar bo'ladi lekin siz buni qo'pollik bilan aytadigan bo'lsangiz erkaklarni tili bilan olganda bu shunchaki ayollarni bahonasi deb o'ylaydi lekin siz hamma narsani o'zini me'yorida va to'g'ri tushuntira oladigan bo'lsangiz ya'ni ayollik nazokatingiz bilan va ayollik mahoratingiz bilan agar turmush o'rtog'ingizga tushuntira oladigan bo'lsangiz ya'ni siz ayolsiz biz ayolmiz ayollarni qo'lidan hamma narsa keladi agar ayol o'zi xohlasa demak bu holatda turmush o'rtog'ingiz sizni juda judayam to'g'ri tushunadi va sizga sizga qo'shilib g'amxo'rlik qiladi eng muhimi biz ayol ekanligimizni va turmush o'rtog'imizni haloli ekanligimizni unutmasligimiz kerak bugungi ma'lumotim ham albatta sizga foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling